Abu, sen o'rtaga chiq, kelinni olib chiq, valisga tushasizlar. Valisga tushasizlar, mana shoshilgan tushvoringlar endi. Qulada naushnik, Abu, yesh, naushnikingda, buna naushnik to'qmaydi, to'ying bo'lyapti, choching ham taramagansan, ish bosib yotibdi. Kelin bolasizam dey, nalmani o'nga tushing, ha deb. Nimada to'yingiz bo'lyapti sizda, ha deb sakrolmaydi kelin bola to'yida. Ha, ko'rgan odamlar ko'rib qolsa nima deb o'ylaydi, ha. Ha, tushinglar, ha. Xolidjon, ekki og'iz gap yo'q bu to'yga. Beraymi o'rta? Ha, bering, ha, men oling ana. Endi abu ikkita qo'chqor sendan, kelaskas mendan. Xolidjon yorib qo'ydi zamon so'zni ham, ammo berib turing menga. Xolidbek bo'ldi, menga bering mikrofonni, baqir chaqir qilmang. Ha. Abubek futbol komanda sendan, ikkita to'pi bizdan, formasi Xolidjondan bo'ladi. Dilyoxon bilan baxtli bo'lingizlar, umr uzoq ko'ringizlar. Abuchi shoxta deylayam endi, Habdis aka ham ikkita uchta yana uylanib olishi mumkin. Ha. Voh, to'yda qara, mana to'y desa bo'ladi endi. Sal ipaqaga keltirdik Abubekni ham. Kelishidan oldin ayodim aka seni Spartakka boshlar isidi. Biz ustvosh olib keldik, keyin Farid shogirdlaridan ham olib keldik. Endi mayli, endi Farid Xo'jayni sekin aqa taka tumbaq qo'ygan bo'lsa ham mayli, shogird o'zi yaxshi, ishdagi, ha, choshlarni taradik, mana hozir o'tirg'izdik. Endi bu abu to'shdan qoldi, ol uka, yey, ha. Voy, Xolidbek, sen o'nga tushing, voy, kelibdi. Kelibdi yo, kelibdi, sarpo bilan kelibdi.